Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomizda do'konimizdagi buralarni bir qator ko'rsatib o'tamiz baholari bilan birga. Do'konimizda buralar assortimenti dim ko'p. Bemalol kelib olsangizlar bo'ladi. Yuklar ham qo'shilgan narsa. Bahosi 200 ming so'm. Ulardan qaytib kelishtirib beriladi. Ket buramiz bor. 750 ming so'm. Bu yerda kichikroqlari bor, 400 ming so'mdan. Bularimiz 140 ming so'mdan ekan. Bular ham qo'shgan narsa deydi. Buramiz bor. 180 ming so'mdan bahosi. Bu ham qo'shgan ekan. Bahosi 200 ming so'm ekan. Toza buramiz kelibdi. Bahosi chiqmabdi endi. Bularimizdan bor endi. Bu bor. Bu ham qo'shray narsa. Bahosi 530 ming so'm. Toza kelgan narsamiz. Bu ham qo'shray ekan. Bahosi 160 ming so'm ekan. Uchisi ham bam, uchisi ham 160 ming so'mdan bo'ladi. Tak, bularimiz qo'shray narsa ekan. Sarisi, qorasi bor, bahosi 200 ming so'mdan. Keyin shuning bir boshqacharoq varianti bor. Oydin narsa o'xshaydi, 200 ming so'm. Bularimiz bor, 170 ming so'mdan. Budim qo'shray ekanmi? 140 ming so'mdan. Kartinka buralarimiz bor. 250, 300 ming so'm, 400 ming so'mdan baholari. Pastda bularimiz bor. Bu 230 ming so'mdan ekan. Bularimiz ham shu baho chiqib borsa kerak. Bu buramiz 180 ming so'm, uchisi ham shunda chiqadi. Arg'imiz 270 ming so'm ekan. Keyin bular bor 200 ming so'mdan. Mana bunaqa tiyinda 100 bisi bor o'zi. Kulchatorda yog'ib o'chirsangizlar bo'ladi. Telefonni zaryadda qo'yib, shuni 4 mashginasi bor. Buning ham tiyinda yana 100 bisi bor. Bahosi 200 ming so'mdan. Oqi qorasi bor, kelishtirib beramiz arzon qilib. Tek bu yerda 300 ming so'mdan ekan bu biramiz. Bu ham video zo'r. Ko'p artdiqlar. Yana bahosini qarang, 140 ming so'mdan. Nima arzon? 180 ming so'm. Arg'i bor. Boshqachalar. Keyin bu ham qo'shray ekan. Keyin bularimiz bor xrustalnilar. Keyin bu bor. Bahosi chiqmabdi menimcha endi. 300-400 ming so'm chiqib borar arzonroq. Bularimiz 230 ming so'mdan. Bu bor 240 ming so'mdan. Mana bular 180 ming so'mdan. Bundan tashqari endi buralarimizdan ham bor. Bahosi tak ikkilisi 200 ming so'm. Tak buni birlisi menimcha 150 ming so'm chiqib boradi. Bundan birlilari bular. Bu bor, budan bor. Bular bor. Ha, 150 ming so'm bahosi. Bular ham qo'shray narsa. Yuqoridan buralarimiz bor. Baholari arzon chiqadi. Bulardan tashqari do'konimizda plafonlarimiz bor. Plafonlarimiz tak 350 ming so'mdanmi? Ha, 350 ming so'mdan boshlanadi. Har xil rangda 3 xil svetda ishlarida chotki. Ichi ham yonadi. Vidlar ham qo'shiladi, assortimenti ko'p. Bemalol kelib olsangizlar bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda 150 ming so'mdan katta plafonimiz bor, keyin 130 ming so'mdan kichkinasi bor. Bularning assortimentlari ko'p. Bular ham 3 xil svet bo'lib yonadi. Keyin ko'cha biralarimizdan bor. Bularimiz aksiyada turibdi hozir 250 ming so'mdan. Buni videodan qarang, buni. Shunday dahshat narsalar. Bular bor. Mana bu biramiz bor. Mana bular ham bor, yana akkuratniy. Bu bor, yana qo'shray narsalar. Tashqari toza kelgan birodarlarimizdan bor. Judayam zo'r, bahosi 330 ming so'm ekan. Так, bunisi, buni bahosi 350 ming so'm. Ichine o'zingiz xohlagan lampochkangizdan qo'yasiz. Judayam xo'sh chiroy ekan. Bumiz bor, 320 ming so'm. Bu ham zo'r narsa ekan lekin. Bularimiz bor. Bahosi 300 ming so'm. Keyin bu bor yana. Tashqari arzonroq bunday bunday soya tashlab turadigan birodarlarimizdan bor. Bahosi 150 ming so'm, 100 ming so'm, bu ham 120, 130 ming so'm chiqib boradi. Fasadida ibi biramizdan bor. 400 ming so'mdan. Zo'r narsa. Bularimiz bor 200 ming so'mdan. Bular diod bo'ladi. Diod o'rganib turadi bu. Bularimiz bor yana. Bular bor. Germetikli bo'ladi bularda, hammasi suv o'tirmaydi. Bundan tashqari mana bularimiz bor. Bu bir 200 ming so'm chiqib borsa kerak menimcha bahosi. Bor diod. Keyin bularimiz bor yana. Ichine o'zingiz xohlagan lampochkangizdan qo'yasiz. Bahosi arzon chiqadi. Ha, bularımizdan bor. Bu bor. Bu bor. Так, buni birlisi 160 ming so'm, ikkilisi 200 ming so'm yo 180 ming so'm chiqib boradi. Bu ham shu. Hem bu bor, diod. Yillar ham xo'shroy narsa ekan. Bu yuqoridagilar ham zo'r ekan. Bemalol kelib olsangizlar bo'ladi, do'konimizda assortimentlari ko'p. Obuna bo'lib, like bosib qo'ysangizlar, bundan ham zo'r-zo'r videolar chiqarib boramiz. Kommentariyada nima bo'ladi video olishni aytsangizlar, xudo xohlasa shunga qarab videolardan olaveramiz. Bemalol kelaverasizlar.